gazel mini do'konlar bo'lsa, gazel ishqozlar bo'lsa, o'zi 4500 baho ekan, 3 ta metani bor, 0 dan variantga beradi mana 1 yilgacha o'rtoqlar. Kelishilgan holatda 5-6 oyga 2500 pullaring bo'lsa, qo'yib beradi ekan, metallari bor plus. Hamma yo'g'i joyida. Ha, yaxshi odam bo'lsa 0 dan ham gazelni shuni bera olamiz. Birinchi oylik to'lamasdan keyin kelishilgan holatda to'lanaveradi. 2000-yil gazela bu. Gazel 450 talik baloni bor. O'rtasida 50 talikdan 4 ta baloni bor. Qo'sh balon, bortun uzunligi 2007. Toza ekan kraskasi. Ya'ni eng kichkinasi, sprinterda eng kichkinasi. Nima rasxod yo'q ekan mashinani. Bitta ko'rib o'ramiz endi aka. Xo'p, qo'ng'iroqlilar o'rtoqlar, kelishilgan narxda albatta sotiladi. Volkswagen minaman deb qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p, 2014-yil Volkswagen minaman deganlarga, mana Volkswagen avtomobili Gurzovoydan o'rtoqlar. Davest o'rtoqlar, hamma yo'g'i joyida bu ham taxt holatda. Rasxod yo'q bu avtomobilimizda ham. Balon holatlari ham sakadiskada mana bu ham. Hali zapas endi tushmagan bo'ldi. Yap yangi deb bo'lib turibdi o'rtoqlar. Zapaskalari mana. Hali tushmagan. Qiziq bo'lsa albatta aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilaversa bunga ham. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta o'rtoqlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. Sizlarga bir ajoyib avtomobillar syomka qildik. Eng qizig'ini aytib o'tdiman. Sraz yangilik ko'taman. 1 yilga variant 5%, ya'ni foizsiz gazel avtomobili. Sroshni sotiladi. Tan narxi 4500, 3 ta metani bor. Ya'ni 50 tur motor. Xullas hamma yo'g'i joyida. 4 tonna yukni bemalol oladi. Qo'sh balonli gazel. Undan tashqari Lada Vesta. Lada Vestalar syomka qildik. Va mana bu yerda ko'rasizlar Honda. Xullas hammasidan Honda Elizon, Volkswagen avtomobili. Shulardan ham syomka qildim. Yoqsa bir donadan like bosib, Telegram WhatsApp'larga podpisloq qo'yinglar. Xudo xolasa videomiz uddar video bo'ldi deb o'ylayman. Hammaga omad, sog' bo'linglar haftaning. Bugun juma kuni, xudo xolasa yangi videolardan. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokster 800 rubldan sotyapmiz. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradigan 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunni ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib chiroyli qilib sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta o'rtoqlar. Bu ham ikki turga bo'linadi, ya'ni Lada Vestasi bor i Lada Vesta Cross'i bor. Ya'ni Lada Vesta Cross bundan 5 cm balandroq bo'ladi. Balonlarni ko'ryapsizlar, sakadiskalarda qo'yilgan. Bu balon o'zini rodnoy baloni aka. O'ziniki rodnoy. Pokolenie gazlari bormi? 4-chi pokolenie gazi bor ekan. Mana italyanski balon. Italyanski reduktor. Koreyski gaz balon. Koreyski balon o'ziniki, bo'ldi, gaz balon. Kraska qana qilinda aka? Orqa eshikda jitcha joyda bor. Orqa eshikda tagida ozgina bor. Ammo nima? Boshqa yerda yo'q. Boshqa yerda yo'q. Qancha yurgan bu? 124 000 yurgan. Lukus elektr paket. Bu ishlaydimi bular aka? Hamma yo'q, konkretni ishlaydi. Ishlaydi bu ham, ha? Bu nima deydi bu? Avtopilotmi bu? Ishlaydi, ha? CDNS qiziydi ekan, ha? Konditsioner bor, monitor bor. 124 ming yurganmi bu? 124 ming yurgan bari bor ekan mana. Qiziq bo'lsa polilargacha tashlab qo'yilgan. Mashina ham juda yumshoq holatda. Orqa holatlari ham mana ko'ryapsizlar. Bu faqat luksida bo'ladi. Bar-bor barda orqasida zaryadka ham qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari Eco CDNS ham qiziydi. Mana bu yerda barchasi bor. Xolasiz yig'ishtirib 3 kishi bemalol ketsangiz ham bo'ladi mana. O'zim ham qiziqqanman bu avtomobilga, lekin ola olmaganman. Mana orqasi metani bor ekan. Nechtalik bu ekan metani? 90 talik. 90 talik metani bor. Yangi mana. 2000. Ha, Koreya ekan bu. Koreyski ekan. Bo'ldi, metan bor. Zapaskalari bor tagida. Zapaskalar mana. Hali zapaska endi tushmagan bo'ldi. Yap yangi deb bo'lib turibdi o'rtoqlar. Zapaskalari mana. Hali tushmagan. Qiziq bo'lsa albatta aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilaversa bunga ham. Narxi 11 ming. Kami bor. Bir qo'l mashina, o'zingiz minib yurgan mashina. Xudo xolasa. Ey, yo'q, rasxoti yo'q.
Ortiqcha. Qarang, bu qancha yuryapti u bitta o'sha nimada? Metanda. 280 yuradi. Bozor narx qildim buni? Hali narx bo'lgan yo'q. Qancha puli bor chiqsin, narx puli bor. Bir oy narsiga beraman. Bir oy narsiga beraveramiz. Qancha puli bo'lsa ham, ha? Bo'ldi, telefon nomeringiz? 93-lik. 417. 417. 88 89 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Xo'p, mashinaga barter ham qo'yaveramizmi? Mashinaga barterga ham bor ekan mana. Kelishilgan holatda sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar. 18. 2018-yil. Ha, shuna bo'ldi. Lada Vesta o'rtoqlar, hamma yo'g'i joyida, bu ham taxt holatda. Rasxot yo'q bu avtomobilimizda ham. Balon holatlari ham sakadiskada mana bu ham. Bu ham Lada Vesta Crossbus. Mana holatlari. Bunda ham bor, airbag bor. Buni ham sidinasi qiziydi, monitori bor, konditsioneri bor. Bu yerda ko'ryapsizlar, bari bor, chuxol, poliklargacha qilib qo'yilgan, metani bor, E-plus. Mana. Buni ham orqasi qiziydi mana. Ya'ni orqasi qiziydimi deganlar uchun mana orqasi buni ham qiziydi, zaryadning suqib zaryad qo'ysangiz bo'ladi. Lada Vesta. Bunda ham metan bor mana. Bu ham 90 talikmi aka? 90 talik metan. Ha, bu yerda zapaska balonlar bor. Endi ochish kerak yo'q, lekin hali tushmagan zapaska balonlar ham. Mana. Bir tomchi ham kraska yo'q. Yo'q. Nechi pul bunlar? 11 ming ozgina tushib beraman. 11 ming narx so'rayapsiz, ozgina tushib beramiz, kamini qilib beramiz, xudo xolasa. Ozmoz yetmagan kelishtiramizmi? Ha, 1-2 oyga bo'lsa. 1-2 oyga kutib beramiz, ha? Bo'l, telefon nomeringiz? 99-lik 326-70-06 326-70-04 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishilgan holatda sotiladi bu ham, ha? Variantini qilib beraman deysiz, mashinaga barter ham qo'yaveramizmi, yangiroq bo'lsa? Qilinaveradi. Xo'p. Bo'ldi. 2018-yil o'rtoqlar. Yana bitta Lada. Xo'p, buni sunlardagi qaraganda ozgina boshqacharoq. Lada Vesta bu ham. Hozir buni ham to'liqroq ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Buni motori ham 1.8mi aka? 1.6 ha bu, ha. U robot ha bu, robot korobka, avtomat korobka. Bunda ham airbaglar bor, robot korobka, sidinasi qiziydi, monitori bor. Bu haqida, ya'ni ustozimiz ma'lumot bergan robot korobka bilan mexanikani farqlari haqida ma'lumot bergan. Poli tashab qo'yilgan. Dinlim qilib olsangiz bo'ladi, xohlasangiz shunday yursangiz bo'ladi mana. Mashina juda keng. Orqasi sidinani oxirgi qatorga surib olgan uchun bu yoqda joy qolmayapti mana. Rabochi qancha yurgan bu aka? 35. A, 35 ming yurgan mashina. 35 ming yurgan. Oldini bitta ochib yuboring aka. Qaysi? Qaysi xaridor bo'ldimi aka? Benzinda ekanda bu aka. Bir lasettilarni ashi o'ndishlarni bir so'rab qo'yinglar. Mashina prosta moyka qilinmagan ekan xolos ekan aka. Afsona tv aka. Afsona tv aka. Metani yo'q. Zadni kamera ham ishlaydi. Zadni kamera ishlaydi. Nechta so'rayapsiz aka bunga? Endi kelishtirib beramiz. 10 ming deyapsiz, sal kami bor. 10 ming kami bor. Bir 8 ming puli borlarga, naqd puliga kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Qo'ng'iroq qilsa, mashinani bir minib, o'zingiz bir ko'rib, mashinani o'zini ko'ra va keyin bemalol kelishaveradi. Telefon nomeringiz? 91-lik 607 0566 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Barterga bormi? Yo'q, barter yo'q. Variant ham yo'q. Variantimiz yo'q. Variant yo'q.
Ortiqcha rasxod yo'q ha buni. Nechta rasxod qiladi hozir bu mashina? 6ta. 6ta rasxod qiladi. Xo'p. Xo'p, 2014 yil Volkswagen minaman deganlarga, mana Volkswagen avtomobili. Gurzovoydan o'rtoqlar. Kimga qiziq bo'lsa, kimga kerak bo'lsa albatta. Airbaglari bor. Mana holati tiniq holatda mashinamiz. Chexollari, pulilar, xullas hamma yo'g'i joyida mana. Qancha yurgan aka bu? 286 ming yurgan ha. O'zingizning nomingizda? Generalnidas. Сразу та, да? Mana mashinaning holati yaxshi. Bu yerlarda ozgina shilingan joylari bor ekan mana. Bu yerda shilingan joy bor ekan yonida. Betam ochilar ekan. Ha, bu yon ochilar ekan xolosda, ha? Xo'p, xullas hamma yo'g'i joyida. Bemalol 1.5 tonnagacha, 2 tonnagacha yukdi. Bossangiz bo'ladi minimalni. Dizel bu. Nechta rasul qiladi aka? Qaysi kanal? Qaysi sonatdagi? Nechta deysiz? 9da 7tagacha. 9dan 7tagacha. Narx qancha endi buning? 12 ming kami bor. Bozor narxi qilganmi? Nech pul qilishdi aka? 11. 11 qilishdi, bergingiz yo'q. Qo'shilsa yuradi mashina xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 288. 78-71 raqamiga aloqaga chiqish o'radi. Kelishtirib beramiz. Udar bo'lib, kraska bo'lib degan joy yo'q. Bu yerda ozgina shilingan joylar bor ekan, lekin motorda rasxod yo'q. Bo'ldi, mashina siraz nomingizga o'tadi. O'zingiz generalnidasiz. General so'rasa beralamizmi? Beralamiz, ha. Xo'p. Bu yerda ham bor ekan, ha? Shilingan joy shu yerda bor ekan-da. Ozgina. Xo'p, qo'ng'iroqlilar o'rtoqlar, kelishilgan narxda albatta sotiladi. Volkswagen minaman deb qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p, Hyundai Odyssey o'rtoqlar, passajirni yili 2010. 2010 kraska? Toza kraskada o'rtoqlar. Passajirni bu ham. Elektr paket, mana holatlarni ko'rasizlar, tiniq mashina. Ko'chasi ham toza ekan. Qarang, bu eshiklari ham o'zi avtomatik o'zi ochiladi. Eshik ochiladi. Xo'p, airbaglari bor. 193 ming yurgan mana holati. Eng yuqori maksimal tezligi 260. Avtomat korobka mana. Lyuk so'raganlarga mana lyuki bor tepada. Mana lyuki bor. Elektr paket avtomatik o'zi eshik o'zi ochiladi. Ya'ni elektr paketli bo'lgan uchun polilar kojinni sidina o'ziniki radnoy tiniq holatda. O'shancha egasi ham aytayapti, tiniq holatda deb. Ya'ni mashina haqiqatan ham toza. O'z avtomatik yana yopiladi. Bu yoq ham elektr paket aka. Sig'ami mi ko'tsam? Adam atsa bo'ladi lekin. Aka mashina bo'ldi bu. Voy, bu beka bir 120 tali metan qo'ysa bo'lar ekan katta, ha? Joy bor. Sidina yotadi beka aka, ha? Sidina yotadi. Ya'ni joy bo'ladi orqasiga mana. Kengini hozir yoqilg'isi nima bunda ekan? Benzin? Benzin deysizmi? Benzin ekan. Holat. Bu yoqlari ham elektr paket, ya'ni
eşikdan eşiklar hammasi elektropaket, faqatgina orqasini ruchni ochasiz. Endi kamdan kam holatda elektropaket bo'ladi, ya'ni orqa bagajning och u yerning SS o'z relisi bor, avtomatik o'zi ochib, ya'ni yopadi. Mana bu yoqlari ham kojinni sedini airbaglari bor buni. Nima rasxot yo'q ekan mashinani? Bitta ko'rib olamiz endi aka. Bitta ko'rib olamiz endi. Bu ham 2 to'rma aka bu. 3.5 ekan bu, ha? 3.5 avion. Motor ham tiniq ekan aka. Motor ham. Neçə məsələ yapırsınız? Narxı 16.000. Kəmi var. 16.000 soralıbdı ortaqlar, kəmi var əlbəttə. Kelişilən halatda satılır. Bu avtomobilimiz həm yox joyda, maşın ideal halatda. Yetməyən variant qılamızmı aka? Yox, variant yox. Faqat narxa, maşınğa barterigə? Yox. Barterigə ham yox. Telefon nömrəniz? Bu mu? Qaysi biri? 90622-11-22 raqamiga qo'ng'iroq qilaversa, mabodo shunaqa avtomobil kerak bo'lsa, xudo xolasa, kelishilgan holatda, ya'ni sotiladi. Nechta rasod qilardi bu? Bo'ldi. Xo'p. 2004. 8 ta rasod qiladi aka. A biz to'g'rimiz, motor moy yemaydi. Yo'q. Motor ham moy yemaydi ekan. Xo'p, kraskasi Anaqa udar bu kalta yeb o'sha joylar. Kalta yemagan, mana pastlarda chetcha chirigan joylari bor, o'sha joylar. Ha. Karnizda, ha, tagida. Tepada bagajga ruxsat bor aka. Bagajga ruxsat bor. 1.5 tonna ko'taradi mashina. 1.5 tonna ko'taradi. Ta, qancha yurgan edi bu? 340 ming, 339 ming, 340 ming. 340 mingga yuribdi yana. Airbaglari bor. Bo'ldi mana. Shunaqasini izlab turganlar bo'lsa, mana, xudo xolasa sotiladi. Mana bu yerlarda ozgina ko'chgan joylari bor deb egasi aytibdi. Ya'ni yashirilgan yo'q. Bor narsani ko'rsataveramiz. Mana holati. Moshetdagida, ozgina nima joylari bor ekan, ko'chgan joylari, zanglab qolgan joylari bor ekan. Bu yoq ham ochiladi bemalol. Nechta tonna bosgan senda aka buni? O'zingiz men yuribsiz mana masalan. 1 tonna bosdim, undan oshib bosganman. Ha, 1 tonna yuk bosasiz. Bo'ldi. 1 tonna yuk bosadi ekan akamiz. Motor mo yemaydi, rasxot yo'q. Bo'ldi, nechi pul endi bu aka? 9 ming so'rab turibsan. Kelishaveramiz. 4 ga 9 ming so'rayapsiz. 2004. 2004 ga 9 ming. Kami bor. Kami bor. Qancha puli bor sizda aka? Narx puli borga sotaman, olaman degan xaridor chiqib qolsa. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz-a, bir 7 ming ga narx bo'lsa, gaplashamizmi? Kelishaveramiz-a, xudo xolasa, kelib ko'rishib, minissa, xudo xolasa ma'qul kelsa, kelish qolsa-ya sotaverasiz. Telefon nomeringiz? 93. 93lik 245. 245. 56. 42. Yana aytaman, motor moy yemaydi aka. Bo'ldi, xo'p. Bozorni bersang aka, sog' bo'ling. 2007. Toza ekan kraskasi. Ya'ni eng kichkinasi, sprinterda eng kichkinasi. Bir qo'l minilgan mashina deyapti egasi. Airbaglari bor. Mana holati, konditsioner so'raganlarga konditsionerlarigacha bor mana. Mashinamiz rabochiy holatda. Video registrator bor, zadniy kamera bor albatta. Elektropaketlar. Xullas hammasidan bor. Evet,
senator holatlari. Metan bor. Zapaska balonlari bor. Resul da bak ki bu gömber de ona. Metan koydurulgen mi ki bu? 5 de metanı bor. Kaçı? 3 yarım tonu inlemez sağladık ya. Neç pul indi ki bu? 17 bin kâmi var. 17 bin kâmi var. Çıkardı. Bir haftada, 4 gün buldu. 4 gün, 5 gün buldu. Harekatlardan çıkardı. Özü çıkardı özü. 4 gün açıladı özü de durdu. Kança kılıç yaptı ki? İki hamas harkıl. Harkıl. 12? 12 kılı yaptı. O bir tane 13 kıldı. 13, 12 kurdu. Hulas geliş yaz. 17 bin kâmi var. Telefon numarayız? 97'lik 583 47 70. Motorda rasvot yok ha? Boldu. 97'lik yana listesi var. Hop, 97'lik yana var. 473 60 55. Boldu ya hop. 3 tonu da artık oladı biz ha? 300 kilometre yürüyordu metan da. Neç pul bulan toladı? 70-80 bin bulan toladı. Şimdi motor kılınganı hesabıga yürüyen o çıkıp tadı indi ha? 5 tane. Bu hürmet ve abunatçılar, kongrak kılıyoruzlar. Gelişilgen halatta bu yan satılardı. 12 bin bağı kılıç bürüktü. 12 bin üstü kurdu yap, bir gün yoldu yaptı. İki bin yıl. Gezeli bu? Gezeli, 4-50 tane balonu var. Ortası da 50 tane 4 tane balonu var. Hoş balon, bortun uzunluğu? 3 yer. 3 yer motor? 20 tur ona. Kani bir tuhaçın için? 50 milyon. Dakşat tu ha? Euro. Euro standart. Gel bir ola iken. Yok. Bana bunu kadarıyla orada ola. Neş ton aladı ki bu? 4 ton al orada. 4 ton al orada benim al al. Arkaları çünkü bugün. Arkası çünkü bugün? Ha. Akkumulyatör içkarı deyken bana. Taşkarı yokuysayan buladı. Metalları, kan metanı var. İçide mi? Ortada. Orta deyken. Koşuram mı bu ya? Bana yani bitti iki de. Risol iki tane. Kolasiyiz bittiden koşturup o sezen buladı. Hazır ucu. Tayla koyar gene maşine ki ha? Koşturuş gereği yok ha hazır. Kolatları. Elbette maşine kilişi dünya halatı satılardı. Gezel. Ne açılmadı mı? Hiç bu leke? Tor yarım bin kâma var. Variantlar yiyen kiliş oran mı? Variant kiliş oran mısın? Bol 2 yarım bin pulu var ya? Kiliş anı. Kaç ya? Telefon pulu oradı. 5-6 ayı koy veririz mi? Veririz. 5-6 ayda 2,5 bin pullarım olsa koyu verirdik. Metalları bor pilus. Yakşı olan olsa 0'dan beri oran. Ha, yakşı olan olsa 0'dan. Gezildi şunu 1 oranımız. Birinci aylık tölemezsen kim gelişirken halatta tölene orada. Telefon numarayız. Numarada. 95'lik. 048. 86-63. Telefon numarı işledi mi işkiler? İşledi. Ha? Bu oldu. Hürmetli abunatçılar, gezdi basarımız. Ne oldu ne variantiye bir uğradık hemen. Yani gezil mini dokallı olsa, gezil iş kodları olsa. Uzun tur yarı mini bakıyorken, 3'te metanı var. Ne oldu ne variantiye bir uğradık. Bir yıl geçiyor ortalar. Gelişilgen halatta. Kimge kızı olsa, kongraklılar. Faizsiz halatta. Faiz yok ha? Faiz yok ha, gelişilgen halatta. 5 faizde doğru mu? Bu oldu ki, kongraklı şeydi. Telefonda uçurup olmasın ayın bu oldu.